Hammaga salom do'stlar, sizlarni ko'rganimdan bag'oyatda xursandman. Do'stlar, mana ancha muddatdan keyin yana sizlar bilan barobar reaksiya videolariga boshlaymiz do'stlar. Bilasiz do'stlar, anchadan beri reaksiya videolari chiqarmayapman. Sababi do'stlar, o'zimda boshqa ishlarim ham bor. Hamda esa YouTube'dan do'stlar, ko'ryapsiz, ba'zan afters kelib qoladi treklardan, ba'zan yana qanaqadir muammolar. Hamda esa bilmayman, oxirgi vaqtlarda yaxshi normal trek ham chiqmayapti. Shuning uchun do'stlar, reaksiyalarda to'xtatib qo'ygan edim va bugun do'stlar, talablarga binoan juda ham ko'p komment keldi, ham YouTube'dan, ham Telegram'dan ketma-ket kommentlar va SMS'lar kelganligi uchun do'stlar, bugun Minor'ning Progress deb nomlangan trekiga reaksiya qilib o'tamiz. Do'stlar, kirishini cho'zib o'tirmayman. Har doimgidek eslatib o'tay, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin va video yoqsa like bosishni unutmang. Albatta, o'z shaxsiy fikringizni kommentariyaga yozib keting. Biz esa har doimgidek kichik introdan keyin sirasiz reaksiya videomizni boshlaymiz. Do'stlar, trekimiz bu 20 soat oldin chiqqan va 37 ming promotorga ega Progress debdi, TikTok uz debdi do'stlar, proyekt 15 ekan. Xullas do'stlar, tayyor bo'lsangiz ketdik. TikTokdagilarga tegishmi bu do'stlar? Adashmasam shunaqa bo'lish kerak. Amatta mana Shaha degan do'stimizda ham videosi turibdi. Bu Shaha degan do'stimiz ham reaksiya qiling, normalni panchlari bor edi ichida trekdi deb qo'ymadi to'g'riroq do'stlar. Hozir bir gakda reaksiya qilamiz. Let's go. Esla. O'zbek madaniyati qani? Kimdir gapirish kerak-ku axir? Kimdir gapirish kerak-ku axir? Nomus tozana siqa chiqdi, kutib oling sahnaga chortlar chiqdi. Tirikchilikni aybi yo'q degan gapni ham ba'zilar ko'ttiga tiqdi. Ketidan efirga. Ye, bla, yo'ma yo. Minorni chotda bugun boshqacha formada ko'ryapman do'stlar. Oxirgi vaqtlari shunchalik nima deysam ekan, bundan ham kuchli treklari bor. Nu so'kinmasdan aytganda, adashmasam u ham oxiri chidab tura olmadi menimcha. Pulni so'kinib aytadi shekilli trekdi, boshidan shunday sezibman men do'stlar. Nomus tozana siqas chiqdi, kutib oling sahnaga chortlar chiqdi. Tirikchilikni aybi yo'q degan gapni ham ba'zilar ko'ttiga tiqdi. Ketidan efirga ayollar chiqdi. Voy, ketidan efirga ayollar chiqdi. Boshlandi tomosha, boshlandi fahsh, lekin bunga sabab nima? Dollar aqsh, TikTok deganida pristup bor. Hammaning bolasida do'stup bor. Qara kimlarga qoldi avlod kontenti, o'zbekchilik chatdan chiqib ketdi. Ya, konechno, do'stlar, masalan men ham e'tibor beramanda, TikTokga kirsang, yo bir zapal bo'lgan bo'ladi, yoki birovlar bir pranklar qiladimi, bir g'alati narsalar bor-da, undan keyin har doimgi videolar bor, azoblash xizmati, bilasiz, kirsang prosta chiqib ketgin keladi TikTokdan. Lekin boshqa davlatda masalan content makerlar, TikTokerlarni ko'rasan, normal contentlar qiladi-da masalan TikTokda, o'sha o'zgarishlar bo'lsin, qanaqadir effektlar, har xil bir trendlar yaratadi, uni bizga ta'sir qilmaydi. Men ham shularni gapiryapti adashmasam. Baytlar TV kanallarida rep madaniyatga zarar deyishganmidi? Endichi madaniyat shunaqa deyishgandi. TikTokga zarar, bungacha ahamiyat berishgan. Madaniyat TikTokga zarar. Madaniyatga qachon berilar ekan stop? Axir minglab tomoshada kimlar ko'p? Eski qarash bo'lib-bo'lga kuyganim yo'q, shunchaki boyligimda menda nomusim ko'p. Ha, men yana eski qarash deb ularga prosta kuyib nima qilib gapiryapti. Nima desam ekan, qo'pol qilganda orqasi kuygandan gapiryapti emas, nu lekin bular haqiqat deb aytib o'tdi. Aybatirikchilikni degan gap shularga atalganmidi nomus? Ha, bla, ay bitirikchilik. Ordagan tushunchalar ham maktabda doskaga qadalmaganmidi? Kuyganim yo'q, shunchaki boyligimda menda nomusim ko'p. Yo'q. Ay bitirikchilikni degan gap shularga atalganmidi? Nomus ordagan tushunchalar ham maktabda doskaga qadalmaganmidi? Biz ham bo'lganmiz yo'q, bo'lganmiz bebog', lekin bo'lmaganmiz demiya. Shunchaki gan qilmishlaringni. Demiya, bla. Ankinsan qamalib qolishdan qo'rq demiya. Bola bo'l bu. Haqorat emas, shunchaki insonga berilgan sifat. Ko'p gap eshakka yuk, dushman butil, bekorga aytilmagan tipa. Homo sapiens instagram terminiga ozgina shoshdik, aql bermedik. Mayli bo'lishma, eskicha qarash. Hech bo'lmasa o'zbek bu deyishga yarash. Qayoqqa ketdi ajdodlar ruhi, bir ko'rsin bugun avlodlarin duhi. Normalli shotni deb osmonga sakrashar. Kerak bo'lsa ayollar bilan pachaklashar. Bos, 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 bos. Bunaqa bla, pizdes u, bla, bu trek vobshe boshqa atmosfera. Qayoqqa ketdi ajdodlar ruhi, bir ko'rsin bugun avlodlarin duhi. Normalli shotni deb osmonga sakrashar. Kerak bo'lsa ayollar bilan pachaklashar. Bos, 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 bos. Bunaqa holat faqat senga xos bu. Videolaringni bor ot.
oldim vasiyatini yoz ilgari. Au, otalarni ham urib ketganda bular dangal ko'rmaydi deb o'ylaysizlar masalan, shularni yo bir qarindosh urug'i bilan bordir, amakilar bordir, otasi bordir, onasi bor, ko'rmaydi deb o'ylaysizlar. Albatta ko'radi bular onasi ham sizni urib ketganda, u mahalla ham komplek urib ketganmi bular. Men ham zamon shunaqa derdi madaniyat deyishda ko'nglimiz aynirdi, lekin progress nafsga berilishmas, so'z o'zlarini ham tushunmaysan afsus. Shayton sonlarni nimalarni qilishga undadi, nafs kuchi deb shuni aytadi. Ehtiyot bo'l, bu dunyo qaytadi. Lekin na ilo chidashga majburmiz, jamiyat deymiz uni qalbimiz ko'rmas. Endi farzandlarga qattiqroq turaylik, yo'ldan urmasin TikTokdagi tormizlar. Ol telefonni. Tormizlar. Bitta emas bular, taqqiya. Tekshir erinma, 5 minut bugun uyquga berilma. Burmiz jamiyat deymiz uni qalbimiz ko'rmas. Endi farzandlarga qattiqroq turaylik, yo'ldan urmasin TikTokdagi tormizlar. Ol telefonini, tekshir erinma, 5 minut bugun uyquga berilma. Farzanding yaxshisi tarixni o'rgansin. 5x5x deyish nimasi? Shu ketishda yana 10 yil. Ha, 5x5x aloqayu TikTokda bosardi adashmasam. Men ham uncha ko'p kirmayman bolalar TikTokga to'g'risi. Ya'ni ko'nglim sovib ketgan, o'shanaqa bilasizlar-ku, battlelar qiladi, qanaqadir g'alati bilan shartlar beradi. Prosta ko'rib, negadir u videoni ko'rib men uyalamanda, bilmayman, lekin men aybdor emasman uni tomosha qilganimga. Prosta men uyalib ketaman, o'shaning uchun uncha-muncha kirmayman. Onda-sonda bir kirib qo'ymasam, ata kanalimga yomon videolarimni parcha-parcha qo'yib qo'yaman TikTokdagi kanalimga. O'sha sababli kirib qolaman. O'tadi madaniyatsizlikni yoshi ortadi. Kech bo'lganini qachon tushunasan uka? Farzanding yoningda divorganidami suka? Boylikni tamishir. Asukalar xuyna bo'lib qolyapti. Ota-bolalar o'tiradi. Onasi ham sen, yana bittasi bormi bular? Faqat mashina haydab yuramiz, bir narsalar qilamiz, shotlar to'lamay qochib yuramiz, so'kinib bir narsalar qilib yuritgan ota-bolalar bor bular. Tanidinglar, esinglarga keldi to'shni. Masalan, ulardichi, ularga nima deyish kerak, to'g'riroq? Rinda bunaqa tam yorad bu yo mirindada. Usanga ishlashmas sovuq izg'irinlada. Farzanding dermikin kitoba berindada. Reperlar gapirish paytlari kemadimi bir paytlar olishgandik rep haqiqat deb. Nima bo'ldi? Oo, bu yerda reperlarga ham aytayapti bular. Inilardan bekinib o'tirmasdan chiqib gapiringlar. Qani bular vaqtida rep haqiqat deb tortishgan edi-ku deb reperlarga ham tekkiz. Vaziyat shunaqami, yemadimi rep aytmay qo'ydik-ku mana haqiqat deb. Deyishadi kingman donat uchun olaman. To'plagan gunohimni umrada yuvaman. Balki gapirishga kechikdim. Omin nahuy degan gapni TikTokda eshitdim. Ha bla, omin nahuy degan gap. Yo ma yo, bu yerda nima deb yozilgan do'stlar? Arabchani to'g'riroq bilmayman. To'g'riroq tarjima qilib o'tirishga ham nimam yo'q. Unaqa vaqtim ham ko'p emas. Shu sababli do'stlar, gapni qisqa qilamiz. Nima deb yozilgan bilganlar bo'lsa, kommentga yozib keting do'stlar. Ma yo, qaraqa degradatsiyani qo'llab qilishadi kim rotatsiya? Mana bu natatsiya, mana subordinatsiya. Bu erkin so'zmi yo gallyutsinatsiya? Balki dinda ko'p ilmim yo'q, lekin madaniyatimni nobud qilgim yo'q. Opala. Lekin vaqtida minor din haqida gapirganda hamma uu devorida, uvoqlari TikToklar yo'qmi de bular te vaqtda yo endi chiqayotgandimi bilmayman, lekin videolarni ko'rdim minor o'sha din haqida ham gapirganda hamma vohima shoshib qolganda, qani o'sha domlalar yoki o'zidan yasab olgan domlachalar nima hozirgi manchi TikTokdagilarga gapirishmayapti hech qaysi din taraflama ham вообще короче yer guruh tashlashyapti-yu, madaniyat ham qolmayapti, din taraflama ham qolmayapti. Bilmayman ularga yo bir normalni bir chora ko'rish kerakmi, bular bu turishda bo'lmaydi-da to'g'riroq, bular yaxshi joyga qarab ketmayapti to'g'risi. Astinga hamma achinganida Falastin sanlarga achinsin ok, domlamasman qorim erkin so'z. Bular gilamni ustiga chichish nima degani, bular qanaqa shart u, bular tez ke. Yo gallyutsinatsiya, balki dinda ko'p ilmim yo'q, lekin madaniyatimni nobud qilgim yo'q. Falastinga hamma achinganida Falastin sanlarga achinsin ok, domlamasman qorimasman. Men ham hayotimni ba'zida to'g'rimasman, lekin sanlarni ko'rib shukr qilaman, yaxshi ham sanlarni oilani o'g'limasman. Otangga rahmat degani emas bu, hayot sinovdan o'tishga berilgan, o'zini kalaka qilgani emas ku. Endi tushundim zakotam maska. E'tibormi? Bularning valyutasi e'tibormi? E'tiboriga yarasha e'tibor. Ya e'tibor emas bularda, faqat takansa pul, boshqa narsa yo'q. Unaqa e'tibor, qanaqadir kontentlar qilish, qanaqadir aktiv bilan unaqa narsaga qo'yib qo'ygani bor bilan, iloji boricha bilan chichvorish bilan ancha bilan soqqa bo'lsa bo'ldi. Bu sharmandaliklarni cheti bormi? Uyatga qarshi branshil eti bormi? Kim bu ayollar? Yoshlar nazarini buzib xayollari. Mas'uliyat bormi? Mingtadan ortiq odam kuzatsa u, mas'uliyat bormi? Telefoni kayfiyat uchun, odamlar mazza qilishlari uchun. Ikki yoqmatlik ham kayfiyat uchun, odamlar mazza qilishlari uchun. Pulga ana bula taqqoslash bula. To'qqiz taqqoslash mana bunaqa bo'ladi. Respekt tursa jamiyat. Respect me. Bilan ishing bo'lmaydi, ko'rmaganni ko'rgani qursin shayton.
şeytan nağmaları. Narroyursun. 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 Kvadroberlerim narroyursun. Narroyursun. Nimalar narroyursun? Kvadro nima dedi dostlar? Narroyursun. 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 Kvadroberlerim narroyursun. Kvadroberlerim dedi mi? Tushunmadim dostlar, bilganlar yozsin dostlar kommentga. To'g'ri, har doim bilasizlar, tushunmagan so'zlarimni sizdan so'rayman do'stlar. Na iloch. Narroyursun. Ton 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 ton. Bu yerda endi eshitganimizdek do'stlar, imminna imminna bir kishiga ketmadi, to'g'rimi? Imminna nima debdi? Eskilar shetdan. Imminna bitta kishiga aytmadi, ya'ni asosan o'sha TikTokdagilarga ham gapirib ketdi, reperlarga ham gapirdi. Vaqtida haqiqat deb talashardik, nimaga hozir hech qaysing. Reperlarda ham do'stlar, to'g'rirog'i anchasi bilan prosta raqamlarga ishlab qolgan xolos, bu haqiqatni ular ham itarib qo'ygani bor, dangal do'stlar, qo'pol qilib aytayotgan bo'lsak. Ularga ham raqamlar bo'lsa bo'ldi bular. Xullas do'stlar, yana bitta triki bor degan edi, lekin chiqmabdi-yu do'stlar kanalda. Yo'q, kanalda yo'q. Men lekin har doim aytaman do'stlar, YouTube'ga chiqmagan triklarni reaksiya qila olmaymiz hozirgi momentda. Chunki eski triklar bo'lsa qay qilamiz. Chunki hozir reperlar bilasizlar, Telegram'dan o'zlariga pullik kanal ochgan va treklarni o'sha yerga chiqaryapti. U treklarni men hozir YouTube platformasiga olib chiqsam, pullik trekni bu yerda reaksiya qilsam do'stlar, albatta bu reperga, ijodkorga qarshi juda ham katta hurmatsizlik bo'ladi. Shu sababli do'stlar, noto'g'ri tushunmang meni. U siz aytgan trekiga reaksiya qila olmaymiz. Bu progressdan oldin chiqqan treki. Hozir esimda qolmadi nomi. Yozishgandi kommentariyada do'stlar. Bu progressdan oldingi bitta triki bor do'st. Birinchi o'shanga reaksiya qilib, keyin progressga qiling degandi. Men ichim qizib, birinchi bunga reaksiya qildim, keyin unga qilamiz dedim. Lekin u trek kanalda yo'q ekan. Ya'ni YouTube kanalida yo'q ekan do'stlar. Men to'g'ri tushundingiz degan umiddaman do'stlar. Trek haqida kelayotgan bo'lsak, ajoyib gap yo'q. Mana bunaqa haqiqatlarni gapirishni davri kelib o'tib ketgan edi do'stlar. Lekin minor gap yo'q. Va nihoyat aytdi va shafqatsizlarcha aytdi do'stlar. Unaqa qanaqadir korobkaga, qog'ozga fayga urib aytib o'tirmadi bu safar. Ochiqchasiga bosdi do'stlar. Og'ziga kelganini dangal-dangal gapirdi. Malades, respect. Yana kutib qolamiz mana shunaqa treklardan, boshqa reperlardan ham yoki bitta minorga kerakmi buraqa jon kuydirish? To'g'riroq do'stlar, hozirgi vremaga, hozirgi vaqtga qarab ko'ryapsizki, reperlar hammasi o'zi bilan o'zi ovora, raqamlar bilan bitta latokka tushib olgan, o'sha latokdan ketish bilan ovora ba'zi bir reperlar. Shu sababli ko'ramiz, boshqa reperlardan ham kutib qolamiz. Gapni ko'paytirmaymiz do'stlar. Aytib o'tganimdek, menga motivatsiya berishingiz kerak. Chunki do'stlar, oxirgi vaqtlari shunaqangi bu reaksiya qilishlardan zerikib qoldim. Bilmayman negadir do'stlar. O'zi bir foydasi yo'q. Masalan, YouTube tomonlama hech qanaqa qo'llab-quvvatlanmaydi. Meni prosta hobbim bo'lganligi uchun, sizlar bilan birga vaqt o'tkazish uchun men reaksiya qilardim, lekin oxirgi videolarni ko'ryapman. Like'lar ham, komentlar ham kamayib ketganligi uchun ancha sovib qolgandim. Va do'stlar, men sizlarga ishonaman. Menga haqiqatdan motivatsiya bering do'stlar. Meni yana ijodga qiziqtirsangiz, shunaqa videolarni ketma-ketlikda avvalgidek qo'yib boraveraman. O'zingizni ehtiyot qiling. Kayfiyatingizni aslo va aslo tushirmang. Yana yangi videolarda ko'rishguncha, xayr.